Zone X jamiyatidan uzoq kutilgan premyera. Intiqom. To'rtinchi qism. Nonushtadan so'ng Bahromjon yana qatiq va qurtni bahona qilib qishloq tomon ketdi. Bahromjon Norboy boboning eshigini taqillatdi. Shu payt itning xurishi eshitila boshladi. Bu qanaqasi bo'ldi axir? Kecha kelganimda hech qanday it yo'q edi-ku. Yoki bu qo'shnining itimikan? Yo'q. Kecha Norboy boboning o'zi aytgan edi. Birorta it yo'q qishloqda deb. Xayolga berilgan Bahromjon darvoza ochilganini ham sezmay qoldi. Bahromjon bolam, sen biding? Assalomu alaykum Norboy ata. Ha, men. Tinchlikmi? Eh, bolam. Tinchlik emas. Qani, ichkariga kir. Hammasini gaplashib olamiz. Norboy bobo Bahromjonni uyiga olib kirdi va darvozani qulfladi. Nega darvozani qulfladi? Axir kecha unday qilmagan edi-ku. Ota, kecha kelganimda uyda it yo'q edi. Darvozani ham qulflamagan edingiz. Bugun esa Bahromjon, qo'rqyapman bolam. It ruhlari kelganida akillar ekan. Shuning uchun bugun tongda borib olib keldim. Kecha tun men uchun juda vahimali o'tdi. Qo'rquvdan darvozani berkitdim. Nima bo'ldi, bobo? Kecha tunda darvoza taqilladi. Kampirim bilan uxlab yotgandik. Qo'shnilar bo'lsa kerak. Kampirimning quloqi og'ir. O'zim chiqib, nimaga kelishganini bilib kelaman deb tashqariga chiqdim. Darvozani ochib, ne ko'z bilan qarasam, o'g'lim, kelinimning arvohi, kelinimning ko'zida qon oqib turibdi. Kiyimlari yirtilgan, qo'lida nabiram farishtadek bo'lib yotardi. Eng achinarlisi, o'g'limning ahvoli edi. Bo'yi kesilgan, qon tomirlari ko'rinib turar. Qo'lida oyoq kiyimi bog'ichi bor edi. Nima qilishimni, nima deyishimni bilmay turgan edim shu payt. Kelinim tiz cho'kdi. Yerga yiqilib qo'lida turgan nabiramni quchib yig'lay boshladi. Bahromjon, tasavvur qilyapsizmi? Ko'z o'ngimda sodir bo'ldi hammasi. Kelinim, o'g'lim va nabiram. Ota, sabr qiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bilaman. Bilaman, yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa sabr qilib turaylikchi. Keyin nima bo'ldi, ota? Ular sizga azor yetkazishmadimi? Menga umuman zarar yetmadi. Yuragim bo'shashdi. Biroz tikilib tursam, nabiram o'z-o'zidan g'oyib bo'ldi. Kelinim birdan menga qaradi. Ko'zlaridan qon oqib turardi. Men esa oyoq qo'lim ishlamas, turgan joyimdan jilolmas edim. Kelinim o'rnidan turdi va menga gapirdi. Dadajon, kechiring. Sizni qo'rquvga solmoqchi emasmiz. Ahvolimizni ko'rdingizmi? Bizni ana uyga ko'chib kelganlar shu ahvolga solishdi. Bizni ular o'ldirishdi. Kelinim ko'rsatgan tomonga qaradim. Sizlar hozir yashab turgan uy chiroqlari yonib o'cha boshladi. Kelinimning chiyillashidan boshim aylanib ketdi. So'ngra yerga yiqildim. Lekin bir narsa e'tiborimni tortdi. Tepalikda sizlarning hovlingiz va u yerda siz bilan yonma-yon turardi. Keyin qolganini eslolmadim. Astag'firulloh. Ota, kecha siz bergan giyoh yordamida xotinimni uxlatdim. Keyin darvoza taqilladi. Qur'onni mahkam quchoqlab tashqariga chiqdim. Borib darvozani ochdim. Keliningiz menga tashlanmoqchi bo'ldi, lekin qo'limdagi Qur'onni ko'rib ortga tisarildi. Xotinimni so'radi va ichkariga kirib ketdi.
ortadan yugurdim. Eshikni ochishga qancha urinsam ham, negadir qo'limdan kimdir ushlab olganday tuyulaverdi. Deraza yoniga borib, ichkariga nazar tashladim. Keliningiz rafiqamning atrofida chinqirab aylana boshladi. Qo'rqib ketdim. Shu payt siz kirib keldingiz. Qaynota mendan rozi bo'lsin desang ket. Bu ayol boshqa. Bu ayolda gunoh yo'q. Agar ketmasang seni qarg'ayman dedingiz. Keliningiz ham bu gaplaringizdan so'ng g'oyib bo'ldi. Ko'p o'tmasdan siz o'g'lingiz qiyofasiga kirib, meni qo'shnilaringizni o'ldirishga unday boshladingiz. Tavba qildim o'g'lim. Men Parvardigor omonat qilib bergan jonga qasd qilmayman. Keyin kecha sizlarning yoningizga ham bormadim. Ota, bu yerda bir gap bor. Buni tagiga yetmasak bo'lmaydi. Kechagi giyohingizdan yana bormi? Bugun hammasini yakunlamoqchiman. Giyoh bor. Ammo baribir bularning tagiga yeta olmaysanmi deb qo'rqaman. Men ham avval kelinim va o'g'lim bilan gaplashishga harakat qilganman. Ammo buning iloji yo'q. Umuman yo'q bolam. Ularga faqat o'z qotillari kerak. Ha. Aynan shuni nazarda tutyapman ota. Men bugun ular bilan gaplashaman va qotillarni topaman. Ha bolam. Mendan qanday yordam kerak bo'lsa, tortinma. Hozir men giyohlarni olib kelaman. Bahromjon Norboy otaning hovlisidan uzoqlashar ekan. O'sha anchadan buyon hech kim kirmagan, arvohlar arosatda yuradigan hovli ichiga kirishga ahd qildi. Kun qoraya boshladi. Kechki ovqatdan so'ng maftuna choyiga qo'shilgan giyoh ta'sirida yana uxlab qoldi. Bahrom Qur'ondan 1-2 oyat tilovat qildi-yu, biroz qalinroq kiyinib, arvohlar izg'ib yuradigan uy tomon yo'l oldi. Tun hali cho'kmagan, ammo shafaq qorayib boshlagan edi. Bahromjon darvozaga ilingan qulfga kabob sixini tiqib, darvozani ocha boshladi va sekin itarib ichkariga kirdi. O'sha ilk tunni esladi. Qizaloq ota-onasining qo'lida o'lik holda yotar, ota-onasi dod faryod solar edi. Darvozaning qars etib yopilishi o'sha tungi dahshatli voqeani ko'z oldidan o'tkazgan Bahromjonga juda qattiq ta'sir qildi. Cho'chib ketdi. Tanasidan muzdek ter sizib chiqdi. Ichkarida chiroq o'ynay boshladi. Biroz o'tib hammasi to'xtadi. Hatto sekin esib turgan shamol ham tindi. Bahromjon endi avvalgidan da qo'rquvga tusha boshladi. Pichirlab salovat o'qidi. Allohga yolvordi. O'z panohingda asra dedi sekin. Oyog'ini ko'tarib uy ichkariga kira boshladi. Hovlida o'sha non so'rab chiqqan shirin qizaloq arg'imchoq uchib o'tirar edi. Bahromjon u tarafga bo'lganini sezib o'rnidan turdi-yu, Bahromjon ketayotgan tomonga yugurib kela boshladi. Shu vaqt qizning ko'rinishi o'zgardi va ko'zlarida qon sizib oqib chiqa boshladi. Arvoh ayolga aylanib bir nafasda Bahromjonning yonida paydo bo'ldi. Men qotil emasman. Biz qotil emasmiz. Men senga yordam bermoqchiman. Arosatdan olib chiqmoqchiman. Ishon, senga yordam bermoqchiman. Sen ularni bilmaysan. Ular. Hamma chiroqlar yonib o'cha boshladi. Atrofda ayolning yig'isiga qayerdandir aks sado berayotgan chaqaloq yig'isi sadolari qo'shildi. Urar yerimni. Bolamni o'ldirishdi. Men buni shunday qoldirmayman. Qoldirmayman. Aynan kimlar? Nega? Qanday qilib? Sen menga yordam berasan. Ularni o'ldirasan. Sen topasan. O'ldirasan. O'ldirasan. Men qotil emasman.
uzoqdan bir sharpa ko'rindi. Yaqinlashib kelar ekan, qo'lida qandaydir tasma bor edi. Bahromjon uni tanidi. Ro'parasida turgan ayol erining bezota ruhi edi. Bahromjonning e'tiborini arvohning qo'lidagi tasma oyoq kiyimi bog'ichi tortdi. Erkak arvoh yaqinlashib kelar ekan, boshini olib o'zining bo'yniga mahkam bog'ladi. Va qattiq tortdi va shu mahal qo'lida tig'i o'tkir qandaydir asbob paydo bo'ldi-yu, o'zining bo'ynidan o'sha tig'li buyumni tortib yubordi. Bahromning ko'z oldi qorong'ilashib bordi. Bu arvohning tomoshasi bo'lsa-da juda ayanchli va qo'rqinchli edi. Biroz vaqt o'tar o'tmas Bahromning chap tarafidagi deraza oynalari ochildi va undan qo'g'irchoq ko'targancha ochlikdan vafot etgan qizaloq chiqib kela boshladi. Amaki, menga ovqat bering. Rollarda Imran, Asilzoda Alimova, Anzor, Yosun, Kamina Jammuzi, hamda Zone X jamoasi. Ovoz rejissyori Sohan. Montaj ustasi DJ Only. Muallif Zone X jamiyati. Zone X. Asl haqiqat, asl jamiyat.